Allah assalamu aleyküm. Ana şimdi kıymetli vaktilerde ayamastan şöyle ge toplanıyorsunlar barakayla. Kim dünyada yan boy bo'lishni, zo'r bo'lishni, xursand bo'lishni, obod bo'lishni va oxiratda ham Allohning oldida ham yuzi yorug' bo'lishligini jannatni xolis ilm olsin deyman. Alloh va bandalari rozi bo'ladigan niyat bilan olavering, Alloh o'zi boshqa narsaga qodir qilib qo'yadi. Payg'ambar alayhisolam aytadilar, sizlarning yaxshilaringiz dinini deb dunyosini unutib qo'ymaydi. Dunyosini deb dinini unutib qo'ymaydi. Uy joy ham, davlat ham, martaba ham shuni orqasidan kelaveradi. Faqatgina niyat to'g'ri bo'lsa, arab tilidagi dars so'zini yozilishi mana shunday bo'ladi. Darsul. Dars harfini birinchi D harfini sharhi doimiylik. Men dedilar, kuniga 3ta lug'at ko'rmasdan, 3ta lug'at yodlamasdan uxlamayman dedi. İlim qachon ilim bo'ladi? Ders qachon ders bo'ladi? Sabr bo'lsa, matonat bo'lsa. Aziz o'quvchilar, Otabek aka, ustozimiz. Bugun sizlarga qo'llasam. Islomiy matematika bo'yicha eng bo'ladi. Otabek aka. Avvalo assalomu alaykum. Qimmatli vaqtingizlarda talaba uchun eng qimmat narsa bu vaqt hisoblanadi. Mana shunday qimmatli vaqtingizlarda ayamasdan shu yerga to'planibsizlar, barakalar. Bu vaqtda unumli foydalanishga, bu vaqtda kerakli manfaat olishga inshaalloh Alloh qodir qilsin. Payg'ambar alayhisolam aytadilar: "Man arada dunyo fa talibhu at-tijara." Kim dunyoni xohlasa, kim dunyoda boy bo'lishni, zo'r bo'lishni, hamma narsani muhayyo bo'lishni xohlasa, tijorat qilsin degan. Savdo qilsin. Bir biznes bilan shug'ullansin. Zavod ochsin, fabrika qursin. Ya'ni dunyoda mashhur bo'lishni xohlasa, boy bo'lishni xohlasa. Va man arada dunyo wal oxira fashghilhu fil ilm. Kim dunyoda ham boy bo'lishni, zo'r bo'lishni, xursand bo'lishni, obod bo'lishni va oxiratda ham Allohning oldida ham yuzi yorug' bo'lishligini jannatni xolis ilm olsin deganlar. Qarang, Payg'ambar alayhisolamning gapini. Demak, ilm dunyoda ham, oxiratda ham insonni dunyodagi yashash faoliyatida ham Allohning oldiga Alloh bilan yo'liqqanda ham uni olib chiqib ketadigan, aziz qiladigan, mukarram qiladigan narsa ilm ekan. Ko'ryapsizmi, hadisni qarang. O'zi ilmni xolis, to'g'ri Alloh va bandalari rozi bo'ladigan niyat bilan olavering, Alloh o'zi boshqa narsaga qodir qilib qo'yadi. Ana shu albatta moddiyat kerak, dunyo kerak, dunyodagi yashash, dunyoda turish kerak. Payg'ambar alayhisolam aytadilar, sizlarning yaxshilaringiz dinini deb dunyosini unutib qo'ymaydi. Dunyosini deb dinini unutib qo'ymaydi. Albatta dunyo kerak, molu dunyo, bola chaqa, har bir narsa kerak. Bularda ham o'z o'rnida shundoq ham bo'laveradi bu narsalar. Faqat niyatni to'g'ri qilinsa, niyatni Alloh uchun yaxshi bir ilm bilan manfaat yetkazaman, katta ishlar qilaman deb Allohning roziligi uchun va qolganlarga ham yetkazishlik uchun xolis niyatni oling, qolganini Alloh shundoq ham beraveradi. Bu degani ilmni olgin, dunyoni tark qilgin, hammasini kechib qo'ygin degani emas. Ilmni to'g'ri niyatda, pok niyatda oling, uni orqasidan kelib kelaveradi hamma narsa. Uy joy ham, davlat ham, martaba ham shuni orqasidan kelaveradi. Faqatgina niyat to'g'ri bo'lsa, qancha-qancha dunyoviy ishlar borki, niyatni to'g'riligi bilan u ishlar, dunyoviy ishlar oxirat, uxrovi ishlarga aylanib ketadi deydi. Va qancha-qancha oxirat ishlari, ibodat masalalari borki, niyatni noto'g'riligi bilan hech qanday keraksiz besamar savobga aylanib qoladi. Masalan, bir odam ilm olyapti, ibodat qilyapti, odamlar ko'rsin uchun. Mana shu halol odam ekan, ibodatli odam ekan, zo'r odam ekan desin deb ibodat qilyapti. Uni niyati noto'g'ri bo'ldi-yu, niyatni noto'g'ri qildi-yu, odamlar uchun qildi-yu. Endi buni ibodatidan savob yo'q-da. Chunki nima uchun qildi? Odamlar uchun qildimi? Savobini endi odamlardan olarsin. Yoki qancha-qancha dunyoviy ko'rinishdan dunyo ishlari, lekin niyatni to'g'riligi bilan oxirat ishlariga aylanib ketadi. Bir odam santexnik bo'ldi. Bir odam bir duratgor bo'ldi. Oddiy bir duratgor. Lekin niyati insonlarga manfaati tegsin. Shu bilan halol bir haq olib,
oilamni shu bilan halol pishna terim bilan boqay deb turib niyatni to'g'ri qilsa, boyagi dunyoviy ish kimdir svetini yoqib beryapti yoki shu bir odamlarga dunyo tomonidan foydasi deyapti, lekin niyatini go'zalligi tufayli u ishini oxirat, ya'ni savob ishlariga aylanib ketadi. Bilasizmi niyatda nima? Bir odam cho'lda ketayotgandi. Ulovini baylashlik uchun ozgina tamaddi qilmoqchi bo'ldi. Ulovini bir joyda turishlik uchun bir narsaga boylamoqchi bo'ldi-da, hech narsa topolmadi. Sahroda nima ham bo'ladi? Oqtarib-oqtarib bir qoziqqa o'xshagan bir narsa topib keldi, hargini qoqib. Ulovini, otini, tuyasini baylab, tamaddisini qildi, damini oldi. Keyin ketar chog'ida boyagi narsani shunday qo'ydi. Ya'ni yana kimdir kelib menga o'xshab shunaqa dam olmoqchi bo'lsa, qiynalib o'tirmasin. Oqtarib o'tirmasin, vaqti ketmasin deb turib, haligi narsani sug'urmatdan shunday qo'ydi. Yana bir odam o'tib ketyapti turib, boyagi narsaga qoqilib yiqilib tushdi. Ko'rmay qoldi, sezmay qoldi. Endi u haligi narsani qolganlar ham menga o'xshab qiynalib, qoqilib tushmasin, ziyon ko'rmasin deb oldida sug'urib otibdi. Endi qarang, savobda, ajrda bularni farqi qanday desa, niyatiga qarayapti-da. İkalasini ham niyati to'g'ri edi. Bittasi menga o'xshab ichim qiynalmasin, tayyor foydalanishga qulay bo'lsin deb haligi narsani qo'qib ketdi. Bittasi haligi ishni teskarisini qildi, sug'urib otibdi, lekin niyati nima edi? Niyati o'zimga o'xshab qolganlar ham qo'qilib ketmasin, ziyon bermasin deb turib haligini sug'urib oldi. Alloh taolo savobni, ajrni, mukofotni ikkalasiga bir xil berdi. Ikkalasiga ham savob bilan siyladi, nimaga? Chunki ularning niyati to'g'ri edi. O'zini holatidan kelib chiqib, o'zini tushgan vaziyatdan kelib chiqib, niyati to'g'ri qildi va haligi narsani ikki xil ish qildi, lekin savobni bir xil olardi. Nimaga? Niyati to'g'ri, niyati xolis, yaxshiligi evazidan. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhilarni İmam Buxoriy qilgan nima? Albatta ilm. İlm qanday ilm? Dinga asoslangan, niyatni to'g'ri qilgan, xolis qilganlik. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhidan oldingilar ham mana shunday hadis to'plagan. Mana siz bilan biz İmam Buxoriyning hadisshunos, hadis to'plagan shaxs sifatida tan olamiz. U zotdan oldingilar ham bitta u kishi bo'lgan. Faqat shu kishining aqliga kelgan xolosmi? Shu kishi qodir qilgan xolosmi? Yo'q, boshqalar ham bo'lgan. O kişinin üstünlükleri şunda bugün eken ki. İşiteyen derslerini, okuyan derslerini defterine kaydık koyar geldi. Talebenin kolu da daima bir defterçe, bir ruçka buluş gerek. İşiteyen nadir derslerini, ligi ence mütçe cevada işitmeydiğen derslerini, kireyin derslerini kaydık koyup yürüş gerek. İmam Buhari rahmetullahi aleyhine başka muhaddislerden farkları şunda bugün eken. Daima yozib yurgan ekanlar. O'zi biz ota bobolarimizda xudo bergan bir qobiliyat bo'lgan eshitgan narsasini yodlab olishlik. Arab din nima uchun arablarga nozil bo'lgan desa, arablarda xotira, zehn zo'r bo'lgan ekanlar. Eshitgan narsasini mana hozir biz otamizni, onamizni, akamizni, ukamizni telefon raqamini yozib olishimiz shart emas, sahnatib qo'yishimiz shart emas. Shundoq terib gaplashaveramiz. Nimaga? Doimiy ishimiz tushadi. Yoddan bilamiz. Ularni aqli shu darajada oddiy biz telefonda sahnat qiladigan eslab qoladigan oddiy holat qanday bo'lsa, ularda katta-katta kitoblarni, katta-katta rivoyatlarni, hodisalarni, voqealarni yodlab qolishlik, aqlida, miyasida, xotirasida saqlab qolishlik zehni shu darajada bo'lgan ekan. Ana o'shanchuna din Qur'on arablarga nozil bo'lgan ekan-da. Bular saqlaydi, o'zidan keyingilarga yetkazib beradi degan maqsadda bir hikmati shu bo'lgan ekan. Ana shu İmam Buxoriy o'kishdan oldingi va undan keyingi zotlarda ham mana shu hikmat, mana shu noyob iste'dod saqlanib qolgan ekan. Shuni eshitganini kallasida qolaverar ekan-da, saqlab qolaverar ekan. O'shuncha ko'pchilik yozib o'tirmagan ekan-da, baribir esimda turadi-yu. Xuddi biz go'yo boya aytganimizdek, otamizning, onamizning nomerini saqlab qo'ymasdan, yoddan xohlagan paytda gaplashaverganimizdek, ularni ham aqlida, zehnida mana shu hadis, oyatlar shunday qolaverar ekan-da. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi qo'shimcha tarzda yozib qo'ygan ekanlar. Har bir eshitganlarini, o'qiganlarini o'sha haqiqiy talabaga xos bo'lgan hislar bilan yozib qo'yar ekanlar. Ana u kishidan vafotlaridan 100-200 yil o'tib, hozirgi biz bilgan o'sha Sahih Sitta, Sahih Jomi, Adabul Mufrad, voranki hamma o'sha mashhur kitoblar o'zlaridan keyin chop etildi.
Bu sizler o'ylamanglar, o'zlari kitob holatiga keltirib ketgan, o'zlari qo'llari bilan yozganlar, kitob qilingan yo'q. Har bir narsa tarqoq-tarqoq bo'lgan. Yozma, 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 alohida-alohida shakl. U kishining vafotlaridan 100-200 yil o'tib shogirdlari mana shu kitob ko'rinishiga kelib, hozirgi bizning qo'limizga kitob ko'rinishiga turibdi. Aslida qo'l yozma, qasdir bir parcha, kichkina-kichkina parchalar boshqa-boshqa holatda bo'lgan. Ustunliklarini ko'ryapsizmi? Boshqa muhaddislar, boshqa ilm egalari yozib o'sha zehniga ishonib, aqliga, xotirasiga ishonib yozmasdan og'zaki boshqalarga yetkazgan bo'lsalar, Imom Buxoriy rahmatullohi alayh garchi zehnlari, xotiralari kuchli bo'lishiga qaramasdan ana shu yozib qoldirgan ekanlar. Ana shu yozma manbalarga asoslanib shogirdlari davrlarida ana shu hozirgi biz qo'limizga yetib kelishligiga sababchi bo'lgan kitoblarni yig'ma holatiga keltirdi. Ana shuning uchun talabani qo'lida doimo qog'ozi yozib olishga, eslab qolishlikka doimo bir daftari bo'lish kerak ekan. Yana bir mashhur ulamolardan Mahmud Xo'ja Behbudiy ko'pchilik eshitganmiz, shu kishini 1917-yilda haj safariga bir shogirdlari bilan ketayotganlarida qarshi begi qo'lga oladilar. Fitnalar bilan, ba'zi bir buyruqlar bilan qo'lga olib zindonga tashladilar. U kishining hayotini bilganlar bo'lsa kerak, o'sha oxirgi vaqtlarda zindonda boshlari tanalardan jilo aytilgan. Shunda zindonga kelib tushganlarida bildilarki, bu yerdan tirik chiqib ketmaydi. Albatta fitna bo'ldi, tepadan buyruq bo'ldi, u kishini haloy qilishadi. Bir qog'oz qalamda ilojini topib o'zlaridan keyingi shogirdlariga nasihat meros qoldirgan ekanlar. Mana shu hozir aytib turgan narsamiz Ziyo.uz saytiga kirsanglar, shu joyda maqolasi chiqqan. Shogirdlarini o'zlaridan qolgan, ortilarda qolganlarga yozib, ey mendan keyingi qoladigan ilm egalari, shogirdlarim, mani sizlarga vasiyatim ilm ahlini, ma'rif ahlini peshonasini silanglar. İlim olayotgan, ilim talab qilayotgan, ilmni harakatda yurgan ma'rif ahlini peshonasini silanglar. Ularga homiylik qilinglar, ularga yordam beringlar, chunki ilm bu millatni kelajagi. Ilm bilan millat yuksaladi, jamiyat, davlat ravnaq topadi. Deb turib, ana shu so'nggi kunlar yaqinlashganini bilganlardan keyin ortlaridagi shogirdlariga mana shu zindondan, qamoqdan xat chiqargan ekanlar. Shu xatni mazmuni hozir biz aytib turgan voqea Ziyo.uz saytida ham bor. Qiziqadiganlar kirib Mahmud Xo'ja Behbudiyni hayotiga bir kirsanglar, bu bo'lgan, haqiqatda bo'lgan voqea. Qarang, ilm ahlini fazilati, davlatni oldida, jamiyatni oldida ilm egalarini qaysi darajada o'rnilari yuqoriligini qarang. Mahmud Xo'ja Behbudiy nasihat, vasiyat qilib ilm ahlini doimo qo'llab-quvvatlashlikni, ularga sharoit yaratib berishlikni aytib o'tgan ekanlar. Hammamiz eshitamiz, mashhur so'z, ya'ni dars degan so'z bor. Arab tilidagi dars so'zini yozilishi mana shunday bo'ladi. Darsul. Arab tilida 28 ta harf bor. Undan tashqari 3 ta unli harf bor. Ularni 28 ta harf ichiga qo'shilmaydi. Ularni harf deyilmaydi. O'zini uni turi, guruhi nomi boshqa. Mana shu dars degan so'zni biz aytgan 3 ta unli harfni olib tashlasak 3 ta harf qoladi. Ya'ni D, R, S. Darsni unli harflarni olib tashlasak, harf emas deb turib. 3 ta harf qoladi. D, R, S. Endi buni o'ziga yarasha izohi bor. O'ziga yarasha buni ma'nosi, sharhi bor buni. Ulamolar sharhni quyidagicha bizga yetkazibdilarki, boshdagi D harfi bu doim, doim dars harfini birinchi D harfini sharhi doimiylik. Ya'ni dars olayotgan odam, dars berayotgan odam, ilm olayotgan, ilm izlayotgan odam doimiy shu bilan shug'ullansin debdilar. Bir kun darsga kelib, ishing kelmasdan bir boshqa ish qilib, u ishi o'xshamasdan keyin yana darsga qaytib boringki, uzilish bo'lmaslik kerak ekan. Bir darsni boshladingizmi, bir tilni boshladingizmi, yoki bir tarixni boshladingizmi, o'qimoqchimisiz? Ana shu narsadan doimo shu ishni ustida bo'lishingiz kerak ekan.
chalg'ib ketib, boshqa ishlarga urinib ketib, keyin qaytarman, hozir menga kerak emas deb turib, bo'lib-bo'lib darsni qoldirib, darsga kirishib bo'lmasa kerak. Doimo o'zini mana shu darsni ustida, o'zini ustida ishlash kerak ekan. Hozirgi paytda Shohazim Munavvarov degan bir odam bor. İslam Sivilizasyon Merkezi'nin direktörü, ondan taşkarı. Fransız tili boyunca prezidentimizin şahsi tercümanları. Şu adam ayetlerdiler de, ben dediler, künge üçte lügat kurmasından, üçte lügat yadlamasından okulamayayım ben dedim. Muzik hatta rağmen, hazır şu küllerde, devlet maslahatçısı, din işleri boyunca devlet maslahatçısılık olamazdı bugünkü otelde. Vakti yok, iş yok. Şunge karamasından bir günde dediler, üçte uzun için begona bo'lgan, notanish bo'lgan, Fransız tiliga aloqasi bo'lgan üçte sözünü yodlamasdan, yaxshi shuni tushunib olmasdan, o'zimga qabul qilmasdan uxlamayman dedilar. Her qanday ishim ko'p bo'lmasin, her qanday safarda bo'lmay, o'zim uchun üçte yangi sözünü yodlab, yaxshilab qabul qilmasdan uxlamayman dedilar. Ya'ni shu narsani odat qilgan ekanlar. İkinci harf R. Riyodat debdilar. R'ni sharhi ma'nosi riyodat. Riyodatni o'zbekcha shakli mehnat degan, mashaqqat degan, chekinmaslik degan. Demak, dars qilayotgan odam, darsni mukammal egallashni xohlagan odam riyozatga chidash kerak ekan. Qiyinchilikka, dars mobaynidagi o'qish, ilm olish yo'lidagi qiyinchiliklar, mashaqqatlarga chidash kerak ekan. Och qolishligi bor, sovuq qotishligi bor, isib ketishligi bor, moddiyat tomonlama qiynalib qolishligi bor. Mana shu sinovlarga chidashlik kerak ekan. Yo'lini topib chiqib ketishlik kerak ekan. Mehnat qilish kerak ekan. Kallamga kirmayapti, shuncha o'qisam ham bo'lmayapti deb turib, ozgina musibat kelsa, ozgina sinov kelsa, oyog'i chalkashib orqaga qaytib ketish kerak emas ekan. Mehnatda astoydil bo'lish kerak ekan. Ozgina qiyinchiliklarga, mashaqqatlarga chidash kerak ekan. Ana shunda boyagi inson dars qilayotgan va darsni hikmati berilgan dars sohibiga aylanar ekan. Uchinchi harfimiz S harfimiz. Ha? Ulamolar buni nima debdilar? Sabr debdilar. Sabrun. Eng asosiysi ham o'zi shu. Ilmni avvali sabr. Sabrsizlik bilan, betoqatlik bilan, dangasalik bilan hech nafaqat ilmga, undan boshqa sohalarda ham, eng oddiy ishlarga ham erishib bo'lmaydi. Sabrsizlik bilan, dangasalik bilan, betoqatlik bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi. Ilm qachon ilm bo'ladi? Dars qachon dars bo'ladi? Sabr bo'lsa, matonat bo'lsa, kurashishlik bo'lsa, yengilmaslik bo'lsa, chidashlik, chidamkorlik bo'lsa, ana o'shanda boyagi inson olayotgan darsini haqiqiy halollab oladi. Ana shu insonga dars o'zini manfaatini ko'rsatadi. O'qiydiganlar, ilm olayotganlar juda ham ko'p. Ulardan kam sonlilarigina ana shu ilmda voya boshda biz aytgan ulug'likka, buyuklikka erishadilar. Mana shu uchta shart bilan, mana shu uchta holatdan, shu uchta biz sharhlagan uchta holatdan o'tgan bularda toblanganlar haqiqiy mana shu darsning hikmatini, foydasini, manfaatini topadilar. Bu joyda o'tirishligimizga, ilm olishligimizga, bemalol yurishligimizga sababchi bo'lgan omillar ham bor-da. Ilmni faqat o'qishlik bilan egallab bo'lmaydi-da. Faqat o'qib mana shu ilmga erishlik bu to'g'ri emas. Boshqa yo'llari ham bor. Nimalar bor desam, bir odam ilm olarkan, ana shu ilmi o'ziga manfaati berish uchun mana shunga sababchi bo'layotganlar bilan ham muomlasini go'zal qilsin. Agar kimda kasbida, hayotida bir o'zgarish bo'lmayotgan bo'lsa, rivojlanish bo'lmayotgan bo'lsa, uni ustozi bilan muammosi bor. Kimi kasbida topayotgan yoki erishayotgan natijalarda ravnaq bo'lmasa, yetuklik bo'lmasa, uni ustoz bilan muammosi bor. Qanday?
Bu demek yaxşı bir mükemmel, münasib ustozni topmagan. Yoki bo'lmasa ustozi bilan bo'layotgan muomalatlarda xatoga yo'l qo'yibdi. Azizlar, bu dunyo sababiyat olami. Ya'ni bir narsaga erishish uchun bir narsa qilish kerak. Hech narsaga harakat qilmasdan shundoq bo'lib qolishligi u qayerda bo'ladi? Jannatda bo'ladi. Bir narsani xohlasangiz, o'sha narsaga ega bo'lib qolishlik. Bir qorningiz ochsa, eng tansiq taomni yegisi kelsa, o'zidan-o'zi paydo bo'lib qolishligi. Nimani xohlasangiz, o'sha narsani muhayyo bo'lib qolishlik u jannatda bo'ladi. Bu dunyoda emas. Bu dunyo sababiyat olam. Shu sabablarni qilasiz, harakatini qilasiz, o'zingiz ustida ishlaysiz, keyin ana shu narsaga erishasiz. Ilmda ham ana shu ilm egasi bo'lishlik. Haqiqiy o'zini sohasida mutaxassis bo'lishligining sabablari bor. Bundan asosiy sabab o'qish, o'rganish, zehn xotira bilan birgalikda ustoz shogirdlik munosabatlari bo'ladi. O'zingizga dars berayotgan, ilm o'rgatayotgan odam bilan sizning muammoingiz bo'lsa, siz qanday ilm egasi hisoblanasiz? Ilm berayotgan ustoz bilan kelishmovchiligingiz bo'lsa, nazariga ilmasa, inkor qilsa, hurmatini qilmasa, qandayam u insonda rivojlanish bo'lsin? Qandayam u inson ilm olayotgan insonni nomlansinki, uni haqqa chorlayotgan, botqoqlikdan yorug'likka olib chiqayotgan inson bilan uni muammosi bo'lsa, u bilan kelisha olmasa, gapi yoqmasa, bo'yinsinmasa, itoat qilmasa, qanday endi bu insonni ilmida baraka bo'lsin? Bir Xoliddin Marg'iloniyning mashhur bir voqealarini eshitganlar bordir. Shogirdlariga dars berib turib, ahyon-ahyonda turib qo'yarkanlar. Turib yana o'tirib, turib o'tirib qo'yarkanlar. Oxiri shogirdlari so'raganlarda, nega o'zingizdan o'zi turib qo'yyapsiz deganlarda, shu bir pastroqda bir yosh bolacha o'ynab yuribdi. U meni marhum o'tib ketgan ustozim o'g'li bo'ladi. Shu o'ynab meni oldimga kelib qolganlarda, ustozimni hurmatidan u kishining oldida o'tirishlikni munosib topmadim degan ekan. Ustozimni hurmatidan shu meni oldimga o'zi meni tanimaydi ham deganlar. Shu o'ynab meni yaqinlashib qolgan payt ustozimni hurmatidan turdim degan ekanlar. Qarang, ustozni o'tib ketgan ustozni farzandiga bo'layotgan hurmat. Mana shu ustozni hurmat qilishlikda eng katta gap bor. Beruvchini hurmat qilmaslik, ilm berayotgan shaxs bilan chiqisha olmaslik bu o'zingizni ziyoningizga bo'ladi. Ustozlarni boya aytganimizdek, ilm bergan zotlarni martabalari yuqori bo'ladi. Mana bu martabasi yuqori bo'lgan insonlarni siz talaba sifatida ularning martabasini tushira olmaysiz. Va ularni martabasiga tushishligiga sababchi bo'ladigan har xil noma'qul amallarni ham qila olmaysiz. Qiyinchilik bilan o'qiyapsiz, sabr qilyapsiz, mashaqqat qilyapsiz, pulingiz sarflayapsiz, vaqtingizni sarflayapsiz, viloyatlardan kelgansiz, hamma ishni qilyapsiz. Lekin asosiy sizga ilm berib turgan ustoz bilan kelisha olmasangiz, hammasi bekor emasmi? Ilm berayotgan, sizi yaxshi bo'lsin, olim bo'lsin deb turgan ustoz bilan chiqisha olmasangiz, uni maqsadi nima ustoz maqsadi? İnşallah ustoz bo'ladiganlar bor o'rtam. Kelajakda ustoz bo'lasizlar. Ustozlik maqomiga yetishadiganlar bor. Ana o'shanda bilasiz. Hech qaysi ustoz mana shu o'qiyotgan talaban bir yomon odam, bir bezori, battol bo'lsin. Hech kim nazarga ilmaydigan yomon odam bo'lsin demaydi. Desa ustoz bo'lmasdi. Eng pok, eng muqaddas ilmni sizga berib o'tirmagan bo'lar. Agar shunaqa ichxora bo'lsa, agar shunaqa xasis bo'lsa, qizg'onchiq bo'lsa, ilmini sizga bermayotgan bo'ladi. Niyati pokligidan, sizga yaxshilikni ravo ko'rayotgandan ilmini beryaptimi, o'rgatyaptimi, sirlashyaptimi? Demak, u insonda hech qanday yomonlik yo'q. Sizni ziyoningizni o'ylamaydigan, sizga yomonlikni ravo ko'rmaydigan inson bilan qanday siz chiqisha olmasligingiz mumkin? Buni tasavvur qilish qiyin-ku. Hurmatini joyiga qo'yish kerak. Ilm egallash faqat o'sha ilmni o'qish, o'rganish bilan emas. Ana shu ilm berayotgan insonni hurmat qilish, kerak bo'lsa xizmat qilishlik bilan bo'ladi. Bizning oldingi ustozlar, ustozlarni uyida yillab ketmonini chopib, molini boqib, ro'zg'origa qarashib yurishgan. Ora-orada ilm ham o'qishgan. Lekin ularni olim bo'lishligiga sabab faqatgina o'qish emas, ana shu o'qishlikni, ta'limini berayotgan ustozlarni rozi qilishlik ham bo'lgan. Eshitganmisizlar, yillab ustozinikida yurardi. Hozirgi paytda buni tasavvur qilish qiyin-ku, lekin o'sha asr-i saodat gurkiragan, ilm rivojlangan vaqtlarda o'sha
ota onası olup gelip taşıp getip ne maksız kılın? Köpçeli geçtiğin, yetisizge suvagi bizge degen sözünü bekarga açmagan. Ne maksızam ilim birsiz bol. İşletesiz mi, uğrasız mı, sokasız mı? Şunu ilimli kılıp tarbiyelisiz bol dedi, taşıp getişken. Yıllar mavaylıdan şu ota onasını bağrıdan, mehriden çıkıp ustaz bilen kereyi bulsa dehkançılığını kılıp farzandını, hizmetini kılıp ne maksa kigen ki ustazı razılığını topken ilmini agan, ana şu ilim keyin unga manfaat bergan. Keyin olim bo'lib yetishgan, keyin ulamo bo'lib yetishgan. Ana shularni, ilmlarni biz o'qiyamiz. Bu faqat zihni zo'r bo'lsa, xotirasi zo'r bo'lsa, o'qisa zo'r bo'lib ketaverganda hamma zo'r bo'lib ketaverardi. Xotirasi zo'rlar, ilmi zo'rlar nechta Rossiyada madkorlik qilib yuribdi. Manaman degan mutaxassislar, manaman degan kadrlar borsa siz bilan meni o'tirgizib qo'yadi, savol javob. Lekin Rossiyada birovni xizmatini qorashni qilib yuribdi. Nimaga? Yuqmaganligidan. İlim yuqmasa, ilim egasiga manfaat bermasa, mana shunday xor qiladi. İlim egasi hech qachon qora ishlarda munosib bo'lmagan ishlar ishlamaydi. Qachonki u ilim o'ziga manfaat bersa, niyati xolis bo'lib, mana shu ilim orqali dunyoda ham oxiratda ham aziz bo'laman, manfaat yetadi mendan. Qolganlarga degan ilim olgan hech qachon xor bo'lmaydi. İzzet dünya bilmal ve izzet ahira bilim. Dünyanın azizliği, mal davlat, yaş kiyiniş, zor merkeplerde yürüyüşlük. Lekin ahirette azizliği ilim bilen bolan. Hiç katan ilim egesi har zar bu miydi? Kaçan ki niyeti doğru olsa, kaçan ki yani şu ilim bergen ustazını hürmetini kısa. Lekin itibar vermese, hazır aynısı siler, itibar vermeseyler, ustazın hürmetini oylamasaylar. Hurmatini joyiga qo'yishligini yo'lini qilmasanglar, hozir o'qituvchilar, o'rganasizlar, ertaga boshini Alloh ko'rsatib qo'ygan ba'zi insonlarga o'xshab hech kim bo'lmaysizlar. Hozir o'qiyotgandirsiz, hozir kallangizga kirayotgandir, hozir tushunayotgandirsiz. Lekin ilm berguvchini hurmat qilmaslik, ularni shanini toklamaslik bilan ana shu narsani qo'ldan boy berib qo'yasiz. Rozi bo'lmasa ustoz sizdan, ana shu ilm sizga manfaat bermaydi. Va yana asosiy sababchi bo'lgan ota-ona. Ko'pchilik meni bilishimcha bu yerdan viloyatlardan kelganlar ham bor, vodiydan, vohadan kelganlar bordir. Ota-ona sizni xizmatingizga muhtoj. Ular sizdan bekor bo'lganidan, zerikkandan, to'yganidan yubormagan bu yerga. Hech qaysi ota-ona o'zini farzandidan eng yomon jinoyatchi farzandidan ham kechmaydi, yomon ko'rmaydi. Ular xursand bo'lganidan, qutilganidan bu yerga yuborgani yo'qsizlar. İlim egasi bo'lishinglar uchun, ertaga jamiyatda o'zingizlarning manfaatingizni yetkazishinglar uchun, o'rningizni topish uchun sizlarga muhtoj holatida jo'natdi. Bo'lmasa borib molini boqsangiz, agaratiga yordam bersangiz, qo'lidan ishini olsangiz jon deydi. Yoqadi. Lekin sizga muhtoj holatida o'zini bo'yiniga hamma qiyinchilikni, hamma ishni olib, siz bilan bizni salqin joylarga, obod, hamma kelsa havas qiladigan ko'rgan joylarga yuborib qo'ydi. Nima uchun? Ertaga mana shu ozgina hozirgina o'ylamasam, oyog'ini tayinma o'ylamasam, shu bolam o'qisa, o'rgansa bir inson bo'lar, hayotini yo'lga qo'yar deb turib siz bilan bizni jo'natdi. Ularga havas emas, siz bilan bizni jo'natib, qiynalib bu yerda. Sizni ham o'rningizga, bizni ham o'rningizga ular ishlayapti hozir. Bu yerda yurishimiz oson emas, moddiyat kerak. Shuni harakatini qilyapti. Siz tashab ketgan, bo'sh qolgan, siz qilishingiz kerak bo'lgan ishlarni qilyapti ular. Nima uchun? Xohlaganidan emas, xohlamaydi. Lekin majburligidan, siz bilan meni o'ylaganimizdan qilyapti. Ilm olayotgan vaqtingizda, kitob o'qiyotgan paytingizda, qo'lingizga telefon tushgan paytingizda shuni eslab qo'ying. Sizdan umid kutib turgan, natija kutib turgan ota-onangiz turib qishloqda. Issiqda, issiqda, issiq demasdan ishlayapti. Kanisini shu yerda hozir o'tirganlardan bir sanoqli odamni uyida bordi. Qishloqdagida, qishloqdan kelganlarning orasida sanoqli odamni uyida kansaner bor. Kansaner bo'lsa svet yo'q, svet bo'lsa kansaner yo'q. Mana shu issiqlarda siz bilan biz rohatlanib, salqinda xolasi o'qiyapmiz, xolasi kino ko'ryapmiz, xolasi yotibmiz-ku. Lekin sizni bizni bu yoqqa yuborib, issiqda, issiqda hali ham dalada yurgan ota-onamiz bor. Bu yerga hech kim o'zini osmondan tushib olgan yo'q. Bizi kelishligimizga, o'tirishligimizga sababchi bo'lgan ota-onalarimiz var albatta. Dünyaya kelishligimizga, bu joyda siz bilan bizi emin erkin o'qib yurishimizga sababchi bo'lgan ota-onalarimiz var.
Ularni esdan chiqarmaslik kerak. Har bir soniyada ular bilan aloqa qilib turishimiz kerak. Kim mana shu yerda o'tirganlardan bugun ertalab darsga kelyapti, otasiga yoki onasiga telefon qildi. Ota, ona, yaxshidan oldingizmi? Tinchmisiz? Men darsga kirib ketyapman. Duo qiling, olayotgan darsim manfaatli bo'lsin deb. Kim ertalab telefon qildi ota-onasiga? Sanoqli. Juda ham sanoqli odam. To'g'ri gaplashib turamiz, xabar olib turamiz, lekin bugundan boshlab o'zimizga vazifa qo'yib olaylik. Ertalab turdikmi? Darsga kirib ketyapmizmi? 35 sekund vaqt ketsa ketadi. Soatlar minutlar gaplashmang. Ovozini eshiting, tinchligini eshiting, turganligini, uyg'oqligini eshiting. Duosini oling, bo'ldi darsga kir. Ana shu o'tirgan, ana shu darsda olgan ilmiy sizga nasib qiladi. Manfaat keltiradi. Ertaga imtihonlar oldingizda turibdi. Katta-katta amaliyotlar oldingizda turibdi. Boya aytganimizdek, faqat o'qish bilan bo'lmaydi, duo bilan, xizmat bilan, rozilik bilan bo'ladi bu ilmni egallash, ilmni o'zida hosil qilishlik. Shuning uchun jon ukalar, bugundan ertaga ertalabdan o'zimizga odat qilaylik. Turdikmi? Darsga kirib ketyapmizmi yoki bir ishga mashg'ul bo'lyapmizmi? Birinchi qiladigan ishimiz otamizni, onamizni sog'ligini, uyg'onganligini, xotirjamligini va o'zimizni ham sog'ligimizni, omonligimizni, yaxshiligimizni eslatishlik bilan boshlansin kunimiz. Avval ota-onani roziligi, duosi, keyin qolgan narsa bo'ladi. Men shunday bir insonni bilaman. O insonni agar men ismini aytsam hammanglar taniysizlar. Katta bir vazir inson. O'zbekistonda ko'zga ko'ringan yosh u qari, omi yo jahl taniydigan juda mashhur inson. Shu odamni hayotini bilaman. Bir kun bir joyga borishimiz kerak bo'lib qoldi. Aytilgan, va'da qilingan soatda bordik eshigini tagiga. 10 minut o'tdi, 15 minut o'tdi, 20 minut o'tdi, boyagi odam chiqmayapti. Yarim soatdan keyin chiqib keldi oldimizga. Uzrini so'radi. Aytayaptiki, mana bir odatim bor. Har kuni onam uyg'onishlarini kutaman. Onam bilan birga nonushta qilaman, oyoqlarini o'pib, keyin ishga chiqib ketaman dedi. Qarang, ana odamning martabasini qiling, qilayotgan ishini qarang. Har kuni ko'chaga chiqishimdan, ishga ketishimdan oldin birga nonushta qilib, qo'lini ham emas, oyoqlarini o'pib duosini olib chiqib ketaman dedi. U odamda vazir bo'lishligiga sababchi ana shu amali bo'ladi. Vazir qilish kerak bo'lsa, ilm bilan agar vazir bo'lish kerak bo'lsa, undan-da ilmli odamlar bor. Kerak bo'lsa sizlarda oringlarda ham undan ham yaxshi ilmi ko'p odamlar bordir. Lekin faqat ilm bilan bo'lmaydi deb aytganimizdek. Bir martabaga erishish, yuqori natijaga erishish faqat o'qish, bilish bilan bo'lmaydi-da. Ta'lim, tarbiya, duo, ota-onaning roziligi bilan bo'ladi. Qarang, onasini oyog'ini o'pib, duosini olib chiqib ketgan. Bugun ozroq uyg'onishlar qiyin bo'ldi deydi. Odatiy vaqtlarga nisbatan ko'proq uxladilar, uyg'onishlarini kutib qolib ketdim. Kech qolishligim sababi shu deydi. Azizlar, bizi martabamizni yuqori bo'lishligiga, haqiqiy ilm sohibi, haqiqiy bir inson bo'lishligimizga nafaqat o'zimiz, ota-onamizni o'rni katta. O'zimizga odat qilaylik. Otamizni, onamizni doimo bir kunda, ayniqsa ishlar boshlanayotgan vaqtni avvali erta tongda xabar olishni, ularni sog'ligi bilan qiziqishni ertadan o'zimizga vazifa qilaylik. Zero ota-onaning roziligi, ota-onaning duosi bizni kelajagimizni, hayotimizda eng katta rol o'ynaydi. Qancha-qancha mashhur odamlarni bilmasam, qancha-qancha taniqli, har tomonlama mukammal insonlarni bilay, ular ota-onasi bilan munosabati zo'r. Luqmoni Hakim aytar ekanlar o'g'illariga: "O'g'lim, agar bir odam bilan bir ish qilmoqchi bo'lsangiz, ulfat bo'lmoqchi bo'lsangiz, bir g'oya asosida birga ishlamoqchi bo'lsangiz, birinchi bo'lib ota-onasi va aka-ukalari bilan uni muomalasini e'tibor bering" degan ekanlar. Tekshiring, ota-onasiga qanaqa muomala qiladi? Duosini oladimi? Hurmatini qiladimi yoki bir qo'shnisini qanday ko'rsa ota-onasi bilan shunday be'tibor? Agar otasini, onasini tashlab qo'ygan odam bo'lsa, har qanday zo'r odam bo'lmasin, u bilan yaqinlashmang, ulfat bo'lmang. Chunki ota-onasini norozi qilganligi sababli, ota-onasining duosini olmayotganligi sababli bu unga bir balo kelsa, ana shu baloga siz ham yo'liqib qolasiz degan ekan. Yoningizda yurgan odamga bir balo kelsa, bevosita o'sha narsa sizga ham ta'sir qiladi. Onasini, otasini duosini olmaganligi sababli, norozi qilganligi sababli Alloh taolonga bir balo yuborsa, siz ham mana shu baloni ichida qolib ketasiz. Zero ota-onasiga vafo qilmagan, aka-ukasiga mehr ko'rsatmagan begonaga hech qachon mehr ko'rsatmaydi degan ekan. Sizlarga ham shu nasihat.
Ertaga iki kişi bir bo'lib bir ish qilasiz. Oshna og'ayni bo'lasiz. Qiyomatli do'stim deb qo'yasiz. Jigarim deb qo'yasiz. Ana shu odamni tanlay biling. Ana shu odam ota-onasi, oila a'zolari bilan qanday munosabatda, uni kechiring. Ertaga katta-katta odam bo'lib biznes qilasiz, katta ishlar qilasiz, yurasiz, ulfat bo'lasiz, oshna og'ayni bo'lasiz, tanish bo'lasiz. Yaqinlashishdan oldin nasihatimiz. Ana shu odamni ota-onasi, aka-ukalar bilan muomalasini bir tekshiring. O'ziga bildirmagan holatda bir o'rganing. Otasi bilan qanaqa munosabatda, onasi bilan qanaqa munosabatda, otasi qanday u farzandiga aloqa qilyapti, aka-ukalar bilan munosabati qanaqa? Shuni o'rganib, tekshirib, keyin yaqinlashing. Voy aytganimizdek, o'zini tug'ishgan, tuqqan ota-onasiga vafo qilmagan, ularga bir ro'shnolik ko'rsatmagan, ularga bir yaxshilik ilinmagan hech qachon birovga ilinmaydi. Boshqaga vafo qilmaydi. Alloh taolo bu tadbirimizni manfaatli qilsin. Suhbatimiz so'ngida mana shu yerda o'tirganlarda qanday bir savollarni qiziqtirgan bir holatlar bo'lsa, so'roq-savol shaklida yakunlaymiz. Har qanday bir savol, tushunmovchilik hayotingizda olayotgan ilmingizda bir muammoingiz bo'lsa, sizni qiynab turgan bir savol bo'lsa, marhamat, suhbatimiz so'ngida savol-javob tariqasida tugatamiz. Har bir inson o'sha o'ziga o'zicha javob beradi. Men aytilgan eshitdim. Shunaqa sanam bilgan vaqtda ham bor ekan, Alloh so'ramasa ekan borganimizda, o'sha ilm olgan paytda keyin masjidga kirgan vaqtda namoz o'qiganda, bu ilm deganda ham dunyoviy ilm bo'lsa ham, bu vaqt sanam bilmaydi. Savol uchun rahmat. Juda ham o'rinli savol bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom bir hadislari bor. Qiyomat bo'lganda banda 3ta so'roqdan o'tmaguncha oyog'i qimillamaydi deganlar. Ya'ni ya na jannatga, na dozaxga tushmaydi, illo 3ta savolga javob bermaguncha. Birinchisi yoshlik vaqtini nima bilan o'tkazganligi. Yoshlik davrini nima bilan o'tkazganligi. Ikkinchisi topgan dunyosini qayerga sarflaganligi va uchinchisi olgan ilmini qanday amal qilgan va uni qanday tarqatganligi. Mana shu 3ta so'roq-savoldan o'tmasdan turib oyog'i qimillamaydiganlar. Shundan bittasi yoshlik deyilyapti. Umrini deyishdan ham oldin yoshligini deyapti. Nimaga yoshligini deyapti desa, insonni kim bo'lishligini belgilaydigan, qaysi holatda hayot kechirishini belgilaydigan vaqt bu yoshlik ekan. Demak, yoshlik vaqtini besamar o'tkazmasa, ilm bilan, bilim bilan o'tkazsa boyagi savoldan quruq yaxshi o'targan. Endi sizning savolingiz turkiyalik mutasavvif olim Mahmud Asad Joshon degan bir ilohiyotshunos bir olim bo'lganlar. Shu kishi aytadilarki, siz aytganingizdek nafaqat soniyasiga, hattoki har bir olgan nafasiga javob beradi. Inson bir kunda 12 mingdan oshib nafas olib chiqarar ekan. Deganimiz o'zi bitta nafas kirdi, bitta nafas chiqdi. Shuni hisob-kitobga ko'ra bir kunda shu nafas olib chiqarishligi 12 mingdan oshib bo'lar ekan mana shu bir sutkaning ichida. Endi savol tug'iladi. 12 ming olingan nafasga qanday javob beramiz? U hamma qolgan bu kishi aytayaptilar, bo'lgan qolgan ishni qo'yavering. Bitta zarur bo'lgan, usiz bo'lmaydigan iloji yo'q nafas olib chiqarishga javob beramiz. Qana qilib shuncha qolgan ishga javob beramiz? Aytibdilarki, Alloh taolo bir bandaga 5 mahal namozni farz qildimi? Ya'ni o'sha balog'atga yetgandan to umrini oxirigacha 5 mahal namozni farz qildimi? Farz qildi. Qaysidir bir erkakka oilani boqishlikni, bola chaqasini yeb ichishini, kiyim kechagini, ayolini ta'minotni farz qildimi? Farz qildi. Endi eshiting. Kim bir kunda 5 mahal namozini o'qisa va bo'ynidagi mas'uliyat oilasini boqishlik, agar talaba bo'lsa, hali oilasi yo'q bo'lsa, ilm olishlik mas'uliyatini, vazifasini, adosini go'zal qilsa, undan bir kunlik so'roq-savol xalos bo'ladi degan ekan. 5 mahal namoz nima uchun kelgan ekan? Sababi hikmati ko'p. O'z vaqtida o'qib yursa va u tayin qilingan kimdir talaba, kimdir ota, kimdir ona o'zini holati bo'yicha o'zini mas'uliyati bo'ladi. Mana shu mas'uliyatini xolisona, yaxshi, go'zal tarzda ado qilib yursa kunlik. Masalan, bir odam bir oila rahbari ertalab bomdodni o'qidi va rizq topish maqsadida ko'chaga chiqib ketdi. Oilasini, u
hokimiyatga kirdi, o'quv markaziga bordi, ishi bo'yicha kasb taqozasi bilan borib peshinda vaqtida o'qidi, yana bir ishi bilan shug'ullandi, asrda o'qidi. Boringki 5 ma'nini go'zal ado qildi va o'sha sohasiga kerak bo'lgan ishi taqozo qilgan ishlarni xolis maromida bajardi. Ana shu insondan o'sha bir kunlik oladigan 12 mingta nafasi vaqt boshqa qilgan amallar soqit bo'ladi debdilar. Nimaga desa, u birinchidan Alloh taolo farz qilgan ibodatni ado qildi va o'zi uchun ham boya biz aytgan dunyosini ham unutib qo'ymadi. Oilasini ham, ota-onasini ham, o'zini davlatini oldidagi, vatani oldidagi, ijtimoiy jamiyat oldidagi vazifasini ham unutib qo'ymadi. İkalasini ham teng olib ketdi. Endi bundan haligi nafas olib chiqaradimi? Boshqa suv ichadimi, non yedimi? Shularni so'roq savoli bundan soqit bo'ladi debdilar. Nimaga? Chunki bu insonni ham diniy tomonlama, ham dunyoviy tomonlama mas'uliyatini, vazifasini ado qildi. Siz aytgan narsa ham agar bir ilm olsaki, u ilm bilan boshida aytganimiz niyati to'g'ri bo'lsa, o'zidan keyingi avlodga, farzandiga, o'sha ish bilan, o'sha kasb bilan halol rizq topishni va o'sha ishi boshqalarga manfaat berish uchun qilsa, matematik bo'lmaydimi? Geografik bo'lmaydimi? Santexnik bo'lmaydimi? Biz aytganimizdek, hamma qori bo'lsa, hamma imom bo'lsa, hamma domla bo'lsa, kim santexnik qiladi? Uyimizda suv yorilib ketsa, Qur'on bilan o'qib haligini tuzatib qo'ya olamizmi? Yo'q, santexnik kerak. Yoki bir hamma bir men ilmli bo'lishim kerak ekan, domla bo'lishim kerak deb ketaversa, jamiyatni boshqa ishlarni kim qiladi? O'shaning uchun sohangiz qanday bo'lishdan qat'iy nazar, niyatingiz to'g'ri bo'lsa, xolis bo'lsa, o'sha sohangiz mutaxassisi bo'lsa, ana shu sizga berilgan Alloh taolo tomonidan berilgan ne'mat va bu orqali topayotgan haqqingiz, pulingiz halol, o'tkazayotgan umringiz hisob-kitobdan inshaalloh halol. Shuningsa, mana siz bilan biz bilgan Abu Ali ibn Sino'ni olaylik. Uni ko'pchilik kim sifatida tibbiyot sohasi tabib sifatida taniymiz. Yo'q, u kishining eng oxirgi, ya'ni 3-chi yoki 4-chi mutaxassisliklari bo'lgan bu. Tushunyapsizmi? 4-chi, 3-chi mutaxassisliklari shunchalik mashhur qilgan. Bu kishi olim bo'lganlar, murattab qori bo'lganlar. Faylasuf bo'sh vaqtlarda tibbiyot bilan shug'ullanib qo'yganlar. Va bo'sh vaqtida bekor o'tirmay deb turib, ozgina qiziqishlari sababli qilgan ishlari butun dunyoga yoyilib ketdi. Lekin aslida ular tabib bo'lmaganlar. Asosiy sohalari, yo'nalishlari boshqa bo'lgan. Ko'ryapsizmi? Niyat xolisligi uchun, din birinchi o'rinda ushalganligi uchun, pokiza bo'lganliklari uchun keyingi qaysidir bir o'rinda turadigan, shug'ullangan kasblar mashhur bo'lib ketdi. Ko'pchilik shu, lekin aslida u kishi boshqa ishlari bo'lgan, qomusiy olim bo'lganlar, murattab qori bo'lganlar, katta o'zini zamonasini o'sha fiqhi olami bo'lganlar. Niyat xolis, xolis maqsadda boshqa ishlarni ham qilganliklari uchun shu ishlari ham tanilib ketdi demoqchimiz. Agar sizning niyatingiz to'g'ri bo'lsa, har bir ishni qilayotgan innamal a'molu binniyat deydi. Har bir ishlarni beriladigan mukofoti o'sha ishni boshidan qilgan niyatingizga bog'liq. To'g'ri maqsadda, halol maqsadda, to'g'ri niyat bilan qilgan bo'lsangiz, undan kelayotgan foydasi ham halol, unga sarflayotgan vaqtingiz ham halol. Tushundingizmi? Xo'p, yana kimda nima gaplar, savollar bor? Aha. Tashqaroq mas'ul kiradi. U arabchasini bilmaydi, o'z qur'onini. O'zi harakat o'qimoqchi bo'ldim, lekin ingliz tili fanlardan o'qigan uchun to'g'risi hali o'rgangan emas. Xo'p. Qur'onni nima uchun o'qiymiz? Birinchidan, qiroatul Qur'on farz, ya'ni namoz o'qiyotgan paytingizda arabiy qiroat qilishingiz kerak. Ana birinchidan. Siz aytayotgan o'zbekcha ma'nolarni o'qishlik albatta o'zingiz uchun ilm ma'nosida, foydalanish ma'nosida ma'qul. Unga sarflayotgan boya siz aytgan birinchi savol, uni o'qib, undan manfaat olish uchun sarflayotgan foydangiz, vaqtingiz halol, hech qanday, ya'ni bir yomon vaqt sifatida sanalmaydi. Uni faqat o'zingiz uchun halol haromda ajratib olishlik uchun va o'sha paytga sarflayotgan vaqtingiz besamar o'tmasligi uchun
ma'qul ish. Undan ya'ni arabchasini bilmaganingiz sababli ilm olasiz, odob olasiz, ta'lim olasiz. Shu tomonlama ma'qul savobini olasiz. Lekin uni savobi bilan arabiy Qur'on o'qishlikning savobida farq bor. Tushunyapsizmi? Har bir narsaning o'zini me'yori, o'zini o'rni bor. Masalan, ko'zni ishini qo'l bajara olmaydi. Qo'lda ish bajargan funksiyani oyoq bajara olmaydi. Arabiy qiroat qilishlik namozda farz. Namozingiz mukammal bo'lishlik uchun kerak. Va arabiy qiroatni o'qiganda eshitganda qalblar orom olishligi uchun kerak. Uchta narsa bilan insonning xotirjamlikka erishadi. Shundan bittasi Qur'on tilovat qilganda. Millionta tashvishingiz bo'lsin, milliard qarzingiz bo'lsin, hammasini unutib bismillah deb Qur'on o'qing. Alloh taolo shunday qalbingizga xotirjamlik, tinchlik, taningizga quvvat berib qo'yadi, bilmay qolasiz. Mana shu jihatdan arabiy tilovat kerak. Lekin o'zbekchasi ilm o'rganishlik, birovga o'rgatishlik sifatida o'zbekchasi kerak. Lekin bittasini o'rnini bittasi bajarmaydi. Ikkalasini ham o'zining o'rnida kerak. Tushundingizmi? Go'yoki bir mashinani benzinsiz 1400 ta baloni bo'lsin, benzin bo'lmasa yurmagandek, yoki benzin to'la bo'lsin, birorta bir baloni joyida bo'lmasa yurmagandek, arabiy tilovat ham va o'zbekcha ham ayniqsa juda muhim. Tushundingizmi? Kimda nima gap bor yana? O'ylanib turgan, qiziq bo'lib turgan tema bormi? Hayajonlar aytdi-da, imtihonlar hayajon bo'lmoqda. Ha, imtihon yaqinlashyapti. Imtihonga hayajon Yo, ruscha tushunmayman. Tarjimonlar bo'lsa mana. Masalan, boshqa yoshab kiyimingiz, sizning boshqachada kiyisiz, odam sifatida ko'rishmayapti. Ha, hayotdagi o'rningiz, ya'ni o'zingizni tutishingiz yoqmayapti boshqalarga. Yo, o'zingizni, masalan, boshqa yoshab fikrlaringiz boshqacha. O'zingiz bor, o'zingizda stilingiz bor-da, i boshqa sizni Barakallah, rahmat. Avvalo boya aytganimizdek, har bir narsani o'zini normalari, o'zini odoblari bor-da. Ulamolarda bir gap bor. Kul mashtahayta valbasanna ma tashtahinnas. O'zing xohlagan narsani ye. Qulpinoy yegin kelyaptimi, marhamat ye. Quruq, qotgan bo'lki yegin kelyaptimi, ye. Valakinna talbasanna ma tashtahinnas. Lekin insonlar xohlagandek kiyin deydi. Yaxshimi? Yemish masalasida o'zingni xohishingga qara. Lekin kiyinish masalasida boshqalar xohlagandek kiyin deydi. Nimaga? Bu faqat bu sizning savolingizga emas. Buni hozir sharhlaydigan bo'lsak, demak, boshqalarga to'g'ri bo'ladigan, boshqalarga ma'qul kelgan kiygan ishni qil deydi. To'rtta narsa me'yor. Insonning hayotida aziz bo'lishligida, mukarram bo'lishligida cho'qqiga chiqishligida fatvo jihatida to'rtta narsa. Birinchisi Qur'on, ikkinchisi hadis, uchinchisi ijmo, to'rtinchisi urf. Mana shu urf haqida gaplashish kerak-da. Bir narsaga fatvo chiqarilayotganda Qur'on, hadislardan tashqari urfga ham qaraladi. Bir ulamo masalan bir narsani xolam yoki xorol deyishdan oldin o'sha xalqni mentalitetini, urf odatini ham hisobga olib aytadi. Agar sizni qilayotgan ishingiz dinga, insonlarni me'yoriga, jamiyat o'rnatgan xulq-atvor, jamiyatdan olgan me'yorga to'g'ri kelmasa, siz demak o'zingizni o'zgartirishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Shunday holat bo'ladiki, masalan, turpoq pok, halol narsa. Suvingizga tegsa hech qanday bir najosat emas. Suvingiz qoqib olishingiz bilan pok. Lekin uni yeb bo'ladimi? Turpoq deb bo'ladimi? Insonni hayoti uchun harom. Aslida halol. Hech qanday bir kiyimizga tegsa uni yuvorish kerak emas, qirq yuvorish kerak emas. Lekin yeyish uchun harom. Shunday halol bo'lgan narsalarni o'zini halollik o'rni bor. To'g'ri halol deb turib, hamisha hamma joyda qilib ketishlik halol emas. Sizning yurishingiz, turishingiz avvalo insonlar emas. Avvalo Allohning buyruqlariga, hadislarga, dinga to'g'ri kelsa, ana uni qiling. Dinga to'g'ri kelmayapti. Mentalitetga, urf-odatimizga to'g'ri kelmayaptimi? Garchi uni insonlar yoqlasa ham qilmaydi.
Ana oddiy misol kiyinishlikdan. Yirtqishimlar kiyishlik. Kalta-kulta. Uni hozirgi paytda jamiyat ham to'ydi bu narsalardan. Shunday to'ydi. Nimaga? Din rivojlanib boryapti. İlim, ma'rifat, Xudoni tanishlik, ilmni, haqni tanishlik yuqorilashib ketyapti. Ana kalta-kulta yirtqishim yana bir qanday-qadir bir ma'no qovus ichida ommaviy madaniyat bo'lgan. Shu narsalardan hatto insonlarni ko'zatadi. Gerçi o siz için yakayetken bulsa hem, boya etkenimizde insanlarla doğru kime yaptı mı, yakma yaptı mı? Urfumuz kabul kime yaptı mı? Mentalitetimizle doğru kime yaptı mı? Bundan vazgeçiyor. Hak, hakta, hem işe hakta bilişlik hem de haklık. Boya biz etkenimizde turpak fak, işlik hara. Ana şu kımediyen, faydalanmediyen vaziyetler bulan. Size savalı siz düşünüşüm boyunca, az yine bana şu başka millet, başka halklarga o'xshagan holatda talpinishlikka bo'lgan holatingizni, harakatingizni boshqalar agar qabul qilmasa, aslida me'yorlarga, shakllarga, qiyoslarga, qoliblarga to'g'ri kelmasa, ya'ni jamiyat qabul qilgan, din qabul qilgan, urf, mentalitet qabul qilgan narsaga to'g'ri kelmasa, undan voz kechish kerak. Uni oxiri men haqman, shu yo'lda yuraman. Qolganlarning fikri qiziq emas deyishlik bora bora o'zingizni jamiyatdan yolg'izlatib qo'yishlikka, bora bora sizni obro'yingizni, hamma narsangizni qadrsizlanib qolishiga sabab bo'ladi. O'shaning uchun ayniqsa kiyinish ma'nosida boyagiga o'zingizga yoqqan narsani yiying, lekin insonlarga yoqadigan kiyimni kiying. O'sha 4 ta me'yorni 4-tinchisi bir narsani qaror qabul qilishlikda, fatvo berishlikda e'tibor beriladigan narsa bu urf, mentalitet. O'zbeklik 90%imizdan oshig'i aholimiz musulmon dini, musulmon diniga e'tiqod qilamiz. Mana shu dinga, urf odatimizga umuman zid bo'lgan, yot bo'lgan, to'g'ri kelmaydigan ishlarni qilmang. Ana shunda avvalo Alloh va qolaversa bandalarni nazarda yaxshi, pok, halol odam hisoblanamiz. Alloh taolo bir bandani yaxshi ko'rsa, qolganlarga mana shu bandani yaxshi ko'rishlik hissini qalbiga solib qo'yarkan. O'zi bir odam xunuk, qop qora yoki bir pakat yoki nocha besonaqa, lekin Alloh uni yaxshi ko'rsa, shu odamni sevsa, qolgan bandalarni ham qalbiga shu odamni yaxshi ko'rishlikni hissini, muhabbatini solib qo'yarkan. Shuning uchun avvalo Allohning nazarida aziz bo'laylik, halol, mukarram bo'laylik, keyin o'zi Alloh taolo biz qolgan bandalarga bizni sevimli bo'lishimiz, kerakliligimizni, muhabbatini o'zi solib qo'yadi. Uning uchun birinchi o'rinda Allohni nazarida sevimli bo'lishimiz kerak. Ana shu ham bo'lib o'shada masalan kimdir bir artistga bir boshqa g'oya, boshqa din artistga qiziqib prichoskalarini ham o'shanga o'xshatib oladi. Kiyinishlarini ham o'xshatib oladi. Ertaga qiyomatda shunday ko'zini ochsa o'sha bilan yonma-yon turibdi-da. Do'zaxga ketayotgan bir kofir va g'ayri din bilan yonma-yon turibdi-da. Men bu yerda nima qilyapman? Men oilam boshqa. Mening vatanim boshqa, millatim boshqa. Men musulmon edim desa aytilarkanda, sen hayotdagi davrda shu bilan doim birga bo'lishni xohlarmiding? Shunga o'xshash harakatni qilarmiding? Nima qilsa shuni qilarding? Sochini chapga tarasa chapga tararding, o'ngga tarasa o'ngga tararding. Kalta paypoqsa paypoqga kiyarding. Nima qilsa shuni qilarding-ku? Mana endi ol o'shani dedim. Siz aytgan bu hadis tafsiri kim o'zini boshqa qavmga o'xshatmoqchi bo'lsa, qiyomatda o'shalar bilan birga tiriladi. Xohlagan odamingiz bilan tirib turibsiz-da, endi u qayerga ketsa o'shaqa ketadi. Tushunyapsizmi? Inkor qila olmaysiz. Hamma narsa isbot. Hayotlik davrida haqiqatan shunga taqlid qilgansiz, shunga o'xshashga harakat qilgansiz. Ana shu xohlaganingizni oxirida berib qo'yadi. Keyin dod deysiz, faryod chekasiz, foydasi bo'lmaydi. O'shaning uchun kimga ergashyapsiz? U odam kim? Boyagi Luqmon hakimni aytgan gaplarini bekorga aytmadik. Kimga ergashyapsiz? Kim bilan do'st bo'lyapsiz? Kim sizga nazizda ideal? Uni o'sha ota-onasi, aka-ukalari, qarindosh urug'larmi bo'ladigan munosabatiga qarab tanlang. Tagi yo'q, asli yo'q, qadri yo'q odam bilan emas. Oilaviy, oilada hurmati bor, oilada obro'si bor. Hamma hurmat qiladigan, hammaga birdek ma'qul keladigan odam bilan do'st bo'ling, unga muxlislik qiling, marhamat etib qiyomatda ana shu
Allah'ın nazarında aziz mukarram adam bo'lsa, ana shu bilan tirlasiz, ana shu qayerga borsa o'sha yerga borasiz. Xo'p. Yana nima gap? Mikrofonni beringlar. Barakallah. Barakallah. Siz çok yaxşı düşündüm. Bir tanesi de el-mu'minun merratul mu'min diyorlar. Yani mu'min musulman, mu'min mu'minin aynasıdır diyorlar. Ertelep işe çıkıp etkenimizde aynaya karab, saçımızı toğırlab, kiyimimizi toğırlab çıkartamız o. Bizi kemçiliğimizi yüzümüzdeki, kiyimimizdeki hatanı, kişi kayıttan ama durup da hayırda bir kiyimimiz büzülgen ayna bizi kursatı verirdi mi? Aslında Müslüman, Müslüman için bana şimdi ayna buluş gerekir. Ben sizi tanımayayım ben, yok ki sizi tanımayayım ben. Siz için ben aynamam. Demek ki çünkü biz Müslümanız. Peygamber Aleyhisselam'ın hadislerinin şerhi hikmeti içindeki adam aynaya karar, uzun kemçiliklerini doğrulatıp, ondan faydalanan kebi, ikinci bir buradarı Müslüman, onun bana şu kemçiliğini, uzun kurmayı digan, fiili digi, hayotidagi har qanday xatolarni ko'rsatib berish kerak va bunga mas'ulmiz. Uch toifa odam bo'lar ekanda hayotda. Bir harom, noma'qul ish bo'layotganda to'g'ri kelmaydigan bir yaqini, bir umuman begona odam, bir o'g'irlik qilyapti yoki bir xunuk ish qilyapti. Qo'li bilan qaytarar ekan, shu yerga nima qilyapsan deganda. Bu ishingdan to'g'ri emas deb qo'li bilan qaytarar. Yana bir toifa bor ekan, tili bilan qaytargan, ular qilmagin, qo'yoqqa bu ishing yaxshi emas. Uchinchi toifa bor ekan, qo'lidan ham, tilidan ham kelmas ekanda, qalbidan shu bekor qilyapti deb qo'yar ekan. To'rtinchi toifa, uchalasini ham qila olmas ekan. Qalbidan ham rozi bo'lmas ekan. Hattoyinki qo'li bilan, tili bilan qaytara olmayapti, tili dilida yomon ko'ryapti. Bu musulmonligining eng zaif nuqtasi ekan. Eng zaif ekan. İmanı var adam, baquvvat adam, hiç narsadan qo'rqmaydigan adam, qo'lidan o'sha nima qilyapsan, bu yerda qilma hammani ichida. Ketib ketdan deb qo'li bilan qataradi. Qarasan, bundan salimdoroq adam tili bilan. Bu ishing yaxshi emas, bunaqa kiyinma, unaqa qilma tili bilan. Izza qilganingiz uchun, sharmanda qilganingiz uchun ming to'g'ri gapining qiyomatgacha gapir sizni qabul qilmaydi. Bitta sharti alohida yuzmingiz ko'rsa, chetga tortasiz-da. Ikkinchi shart, uni maqtaysiz. Maqtaysiz. Juda chiroyli bo'lasan-da, juda tarbiyali bo'lasan. Bo'ladi-ku, shunaqa chiroyli bola deb birinchi maqtang. Haligini qalbini oching, sizga bo'lgan muhabbatini uyg'oting. Zo'r bola ekan-ku, mani maqtayapti. Maqtov kimga yoqmaydi? Ayting, kimga yoqmaydi maqtov? Hammamizga yoqadi. Haligini qalbini ochasiz. Qara, to'flingni juda qimmat to'flik kiyib olsan. Men ham shu to'flini olishni niyat qilardim. Ozgina pulim yetmasdi faqat. Ko'ylagini qara, oppoqligini, pokizaligini qara. Seni kallangdagi kalla yo'q. Sınıfımız için en zoru sen. Yani meyarı bilen de, yani aşırı varışlık bilenmez. Hakikatte bosa, şunaka bosa. Az gene koşup, hele gene kalbini uygu atışlık için, bar cihatlarını, yok cihatlarını aysız bu, doğru kemiydi. Ha? Bir hünik kivangan adamda, kımmet kim kivasan da borçluyor, bu yalgan. Yalgan. Bar nesasında, her bir insanın hatası bilen bir gelikte, avzallik tamamları yani böyle diyor. Doğru mu? Siz bilgen. Ana şu tamamını bortırıp görsettin. Maqtang. Haqiqatda bo'lgan narsasini o'ziga ham aytib, ozgina qo'shib gapiringda, keyin haligini qalbi sizga, sizdan zo'r odam yo'q uchun, haligi maqtovlar eshitibdi-yu, maqtayapsiz-u. Keyin shu og'ayni deb turib, keyin haligi narsani boshlaysiz. Ozgina qizg'inchoqroqkan u, pul so'rasangiz bermaydi-yu, qizg'inchoq. O'sha tomondan sekin o'tasiz. Endi bu nima desiz, eshitishga tayyor. Bu o'ylaydiki, oz yana maqtashda davom etadi, yo'q. Siz maqta bo'lganingizdan keyin hiç kim yok, siz eşitmeyip. Ano, ano joyga borganimizda ozgina anaqa qiliq qildingki, xato qildingki yoki anaqa kiyim kiydingki, boring o'sha sizni qiynagan qalbingizdagi ayta olmayotgan muammoingiz, uni xatosini alohida tortib maqtaganingizdan keyin
sekin chiroyli qilib gapiring. Chunki Qur'onda ham keladi, "Ud'u ila robbikum bil hikmati wal hasana." Bir odamni da'vat qilmoqchi bo'lsangiz, chiroyli gapiring. Baqirib, qo'pol osmondan kelib emas. Qur'onda ham ko'rsatma bor ekan. Payg'ambar alayhisalomga ham bir oyat keladi. Agar siz qo'pol va dag'al inson bo'lganingizda oldingizga hech kim to'planmasdi deydi Alloh taolo. Payg'ambar sallam xushxulq bo'lgan ekanlarda, muloyim bo'lgan ekanlar, insonlarning ko'ngliga qarab ishlagan ekanlar. Agar siz dag'al odam bo'lganingizda, qo'pol bo'lganingizda, besonaqay bo'lganingizda, dil ozori bo'lganingizda hech kim atrofingizda to'planmagan bo'lar deydi Alloh taolo. Siz ham ana shu ko'rsatmalarga binoan yolg'iz qoldirib, maqtab, keyin sekin chiroyli husni xulq bilan qo'shmasdan, shaxsiyatni aralashtirmasdan, sizga yoqmaganligi uchun emas, haqiqatan shu natvorligi uchun bil hikmati val hasana chiroyli yumshoq haligi xatosini tushuntiring. Ishonavering, ana shu xatosini yo'qotadi. Mana shu ikkita shartga, uchta shartga amal qiling. Yolg'iz gaplashing, maqting, keyin go'zal muomala qiling. Bugun bo'lmasa erta, erta bo'lmasa endinga shu odatini yo'qotadi. Agar sizning niyatingiz rostdan shu odatini yo'qotmoqchi bo'lsa, uni izza qilib, uni sharmanda qilish bo'lmasa, mana shu uchta shartga amal qiling. Mana shu odam inshaalloh shu yomon harakatini, yomon qilig'ini tashlaydi. Uni qoidasi bilan qilsangiz faqat. Ma'qulmi? Xo'p. Yana nima gap? Xo'p. Bu masalada hozir gaplashamiz, hali yana imtihongacha yana bir ko'risharmiz, lekin asosiysi azizlar ilm olyapsizlar. Bu ilmni imtihon uchun bo'lmas. Bu ilm shu imtihonda shu savol tushadi deb emas. Shu narsa mana hayotimga kerak bo'ladi. Shu narsa ilm. Bunga sarflayotgan vaqtim ibodat o'rnida o'tadi. Ibn Abbos aytadilar. Bir muddat ilm olishlikka sarflangan vaqt bir kun kechasi kunduzi ibodat qilishlikdan afzal deydi. Chunki ilm ibodatni bilib, bilmay, tushunib, tushunmasdan qilasiz. Ilmni bir narsani o'rganish uchun, bir narsani yaratish uchun olasiz. Bir muddat, yarim soatmi, bir soatmi o'sha ilmga sarflagan vaqt ilmsizlik bilan tushunmasdan qilgan bir kunlik ibodatdan afzal deganlarning sababi shu. Ilm olyapsizlarmi? Avvalo shu ilmni o'zingiz hayotingiz uchun, o'zingiz oxiratingiz uchun oling. Ana shunda qalbingizda, ongingizda mustahkam joylanadi. Va imtihonga kirishdan oldin eng yaxshi daldani bering. Ya'ni imtihondan o'tolmasam hayot to'xtaydi. Qizlar meni turmushga berib yuboradi. O'g'il bolalar men nima qilib, qanday bosh ko'tarib boraman qishlog'imga? Dadamga nima deyman? O'rtoqlarim kuladi, buyilam kira olmayapti. Yo'q, u narsalarni tushirib qo'ying. Siz ilmni nima uchun oldingiz? Imtihon uchun oldingizmi? Imtihondan o'tish uchun oldingizmi? Agar imtihondan o'tish uchun olgan bo'lsangiz, o'sha niyatingizga bog'liq bo'ladi-da, o'qishga kirishga kirib olasiz. Hech kim bo'lmaysiz keyin. Ilmni o'zingiz uchun olsangiz, ana u imtihonni qizig'i yo'q sizga. O'tasizmi, o'tmaysizmi? Siz ilmni hosil qildingiz. Boya nima dedik? Har bir narsani olib qo'yish mumkin, lekin siz o'qigan, siz hozir mana shu ingliz tili darsida olgan bitta o'rgangan qoidani u umringiz oxirigacha sizda qoladi u. O'shani his qilib boring. O'shani his qilib kiring imtihonga. Kira olmasangiz, imtihondan o'tolmasangiz, oshcha lekin shok holatiga tushib, hayot bu bilan emas, o'qishga kirishlik bilan emas. To'g'ri, bu bilan sizlarda hali o'qishga kirishinglar shart emas degan ma'no chiqmaydi. Imtihonda birinchi o'rinda odam men o'zim Anjon madrasasini, o'rta maxsusini u yerdan chiqib islom hozir oliy mahad deymiz, islom institutini. Undan keyin shaxsshunoslik universiteti boringki 3 ta imtihonga kirgan ekanman. 3 ta muhim davlat imtihonlariga kirganman. Imtihonga kirgan payt maqsad faqat shuni to'g'ri yechib, shuni o'tib olsam bo'ldi, bo'lmasin-da. Kira olmasangiz ham azizlar, hali 1 yil mobaynida olgan ilmi siz bilan qolyapti, hech kim olib qo'ymayapti, sizni boyligingiz bo'lib qolyapti-ku. To'g'rimi? Ilmdan boshqa katta boylik bormi? Shuni his qiling. Sizda bu narsa qoldi-ku, oldingiz-ku, egalladingiz-ku. Hech kim olib qo'ya olmaydi-ku. Hech qanday, har bir xayrul umuri afsatuha. Payg'ambar alayhisolamning hadisini eslang. Har bir narsaning o'rtasi yaxshi deganlar. Boylikni ham, kambag'allikni ham, har bir narsaning o'rtasi yaxshi ekanda. Oshcha boy bo'lsangiz ham uni muammosi o'shancha. Juda kambag'al bo'lsangiz ham yana o'ziga yarasha muammo. Har bir narsada o'rtacha bo'lish kerak ekan. Ayniqsa mana shu his-hayajon masalasida o'rtacha. Juda sovuqqonlik bilan hamma yo'qni bilaman, hech narsa emasam demang. Yoki hech narsa bilmayman, keyin nima bo'lar ekan deb
Aşıcak sayacağını düşünmeyin. Ortaça. Şu hadiste büyürüldü esneyin. Her bir narsanın ortaçası da bulayın diye yaptılar. Her bir halette ortaçalık gereken. Sayacağını diyeyim o ziyar işe. Orada var gerek. Aşıcak soğukkanlı bu sizden böyle ki bir parva bu kalas. Şimdi aşıcak sayacağını bu sizden böyle ki bilgen isim kimi kalat da. Okuyansız, oryansız. Sel anı ortakı sorangan ayeti vergensiz. Lekin hali ki sayacağında yukarıdaki sebeple hali ki narsanda siz yetkiz bir almayız. Görüyorsunuz o zizge kendi ziyan oluyor kız sayacağım. Onun için avvalı bunu aldıyız. Sizi ki hiç kim alamayın. Bu tamamlama hatırlayacağım oluyor. İkinciden imtihan için ameyilimdi. Üçüncüden her bir narsanın ortaça bugende kız sayacağını ziyan ortaça halatı keltirin. Ondan ki ingi buladığı işler de oylamayın. Dedim gelme de iman, ortaklarım gelme de iman. İndirme buladı, vay dağıt. Bunları da yakıştırıp koyayım. Nakını kol izleyeginde faydalanayım, uyağı bırakın bunu. Siz hayacanlanıp, devleniz 130'ye çıkıp getirdi mi? Ya ki birge çıkıp getirdi mi? Peşenizde ne yazıyorsunuz? Şu böyle. İyi, aynısı sizlerde halat ileride, sizler Kudadan her günü soruyorlar ki, Allah-u Teala kimdir mesela cehantelere kirmek için? Yani şu kireyatken okşu menge hayırlı olsa, şu okşu kireyi. Şu okşu da okup, gelecekte farzandarım, ailem, ata-anam, cemiyat, ortaklarım aldı da uzunma dinim dünyayım için şu okşu kirişliğim hayırlı bu sikri. Eğer menfaat değil bulmasa bu okşu tıfaylı bu joylarda okutur bir halaketli getip olsa menge ziyan bulsa bu nersene benden uzak kıl. Öptür dua kılış gelin. Her bir nersene. Maşına amaksız. Allah'dan sorayım şu hayırlı mi hayırsız mı? Belki bu maşına ne yaptırıp üç gün otobüs selbeye vurup tamam bularız. Uşancı Allah'a talaz ki bir mi etkendir maşına. Lekin siz koymadıyız, soru orduyuz. Hareket kılırdız, ahir Allah verdi, meyli hareketin gelin. Bunun için birinci soru işe gireyim. Hayırlı mı? Ben geliyorum. Hayırsız mı ol? Hani o şanda siz, hani o işiniz, bu meseleye mi öyleyiz? Ha, ben hayırlısını soruyordum ki. Demek ben hayırlı meseleye, Allah bana verme. Bu seneye mi? Şapkiz Osman'a atmayız. Hayırlı, kireye gireyim, Kudu'ya verim. Hemen her sene Kudu'dan da bilseyiz. Mert, Kudu'dan namert bendesinden kuradıyız. Sen ayetiyen için şuna kabul oldu, sen diyordun. Hemen her sene Kudu'dan da bilin. Şu narsa o'xshamadimi demek siz için keraksiz ekan, xayrsiz ekan. Xotirjam bo'ling. O'xshadimi juda ham berilib ketib maqtanib ketmang. Sizga manfaatli ekan, so'raganingizni bering. Tushunyapsizmi? Hech kim bilmaydi. Mana shu yerda o'tirganlar o'qishga kirishligi o'ylaymizki, men o'qishga kirsam, bitirsam ko'p pul topaman. Yo'q. Aksincha bo'lsa. Aksincha shu o'qish shu kasb bilan halokatga ketib qolishi mumkin-ku. Kirayotgan o'qishingizni avvalo dadan bugünden başlayıp sorayım. Ben şu okuşa girsem, okuşluğum bana menfaatli olsa, şu tüfeyle dinim ve ahiretim için, dünyayım için kirey olsa şunu vereyim. Kireysiz olsa, bana hiç kendi menfaatim olmasa, aksinçe yamanımda, ziyanımda olsa, benden uzaklaştırın, dua kılayım. Şu anda siz onu işte neticesine tayyar durasınız. Şunu yapsın mı? Neticesi sizge ne vahime geçiradı, ne Osman'ı götürüp koyar. Hayırlıysınız sorayım. Birse hayırlık. Birse nimet. Sizge şu narsa sovg'a, bermasa hikmat. Yani sizge yaxshimas ekan. Sizge bermaganligi sababi şu ish tufayli siz bir ziyonga ketib qolgansiz. Shuning uchun doimo shuni bergin deb emas, shu xayrli bo'lsa bergin deb so'rash kerak. Siz uchun zo'r bo'lib turgan narsa aslida yomon bo'lishi ham mumkin-ku. Vallohu ya'lamu va antum la ta'lam. Sizlar bilmaysizlar, Alloh taolo biladi. Kutiba aleyküm kitab. Sizler zor da böyle geliyorlar, ziyan bu kalışı mümkün. Sizler şu yaman buldu, ziyan buldu geliyorlar, fayda ileride bu kalışı mümkün. O şan için duanıyım şartı, kere bulsa, hayırlı bulsa bir gün, hayırsız bulsa, dinim geyim, dünyayım geyim, kere bulmasa, benden uzaklaştırın. Şu dua bilen, siz onun neticesini güzel kabul kılasın. Her bir narsanın ortası yaşı, o şey imtihan vakti ya, orta halatı şu alın. Neticesi bilen kızıkmayın. Ne ki ingi buladığın narsanın, keyinge sorup koyun. Makul mu? Yaparayım. Katıra yaparayım. Yani. Aleykümselam. Barakallah. Şu narsa hazır ki bizim dinimiz ve cemiyetimiz en ağır noktalardan bu kaldı. Uşancın
Alloh taolo hakim zotda. Bunaqa vaziyatlar din tushganda bu muammolar bo'lmagan. Ya'ni kiyinish, siz aytgandek zinolar shu darajada bo'lmaganki, garchi bo'lmasa ham Alloh taolo shuni kelajakda bo'lishligini ilmi bilan bilganligi uchun uni hukmlarini oshkor qilgan. Ya'ni siz aytgandek qarash masalasida baribir o'sha islomning qonuniyati bo'lgan innamal a'mal binniyatda, niyatga qaraladi-da. Bir marta bilmasdan xato tufayli o'zi ko'zimiz ko'zi ishi nima? Ko'rishlikda. Hamma narsaning o'z ishi bor, ko'zni ishi ko'rishlik, qarashlik. Lekin shu ko'z bilmasdan orqangizdan bir narsa kelyapti, siz bilib turibsiz, ayol kishi kelyapti, taqir-tuqir kelyapti. Lekin atay qarashligingiz emas. Bunda siz aytgandek savob gunoh bo'ladi. Lekin bir yo'lingizni ko'rish maqsadida, bir joyga qarash maqsadida qaradingiz, ko'zi tushib qoldi. Avvalo, ya'ni birinchisi. Unda siz xohlamaganingiz uchun, zaruriyat borligi uchun unda gunoh yo'q. Lekin bir marta qaraganingizdan keyin yana qarab qo'yishlik bor-ku. Kuzatib qo'yasiz, to yo'qolib ketguncha. Ana o'shunda gunoh bor. Tushunyapsizmi? Chunki birinchisi zaruriyat yuzasidan, ehtiyoj yuzasidan ko'z iloji yo'q qaraysiz, yoqa yo'lingizni topishingiz kerak, kimdir kutyapsiz, nimanidir ko'rishingiz kerak. Shu asnoda haligini ko'rib qolsangiz ziyon yo'q. Lekin o'shani ko'rish maqsadida atay niyat bilan qarasangiz, u gunoh. Va yana esingizdan chiqarmang. Va yana shuni unutmanglarki, biz o'g'il bolalar uchun bir xushxabarki, har bir holatga qarab mukofot beriladi. Masalan, harbiylar ko'p oylik oladi. Nima uchun? Ularda ish og'ir. To'g'rimi? Qorovul kamroq oladi. Nimaga? 3 kunda bir turar. Mas'uliyati mindoroq. Harbiylarning mas'uliyati va ishi og'ir bo'lgani uchun shunga yarasha mukofot, shunga yarasha oylik oladi. Siz bilan bizning mas'uliyatimiz ham hozir og'ir. Mana bu kishi savol bergan haqiqatda oldingi holatdan umuman tubdan farq qiladi-yu. Bu joyda sabr qilayotgan, bu joyda ehtiyotni qilayotgan erkaklarning mukofoti ham hali katta bo'ladi. Tushunyapsizmi? Sizning dadangiz bilan sizning o'rtangizdagi mukofotda farq bor. Nimaga? Dadangiz vaqtida yoki dodangiz vaqtida bunaqa bo'lmagan. Bu narsa muammo bo'lmagan. Endi bu narsani muammoligini to'g'ri his qilib, buni yo'lini qilsa agar, mukofoti ham shunga yarasha bo'ladi. Siz bilan biz davrimizda bu katta muammomi? Yechilib, yechim yo'q muammomi? Shundan ehtiyot bo'lgan, shundan omon qolgan, shundan tilgan odamning mukofoti ham shunga yarasha bo'ladi. Tushunyapsizmi? Buni misoli nimaga o'xshaydi, aytaymi? Bir odam sigara chekishga qiziqmaydi. Chunki dadasi chekmagan. O'zi ham chekmagan, bir endi ilmda o'sgan. Lekin bir odam juda ham sigara chekishga qiziqadi, sigara chekardi. Yillar o'tib, yillar mobaynida chekardi, lekin bildi gunohligini, haromligini bildi. Sigaretni tashladi. Haligi odam ana sigaret chekmayotgan odam, chekmay yurgan odamdan ko'proq savob oladi. Nimaga? Ana u shunday ham qiziqmasdi-da. Tabiatida yo'q edi. Ana qiziqsa ham shuni nafsini ustida ishlab, nafsini tiyib Alloh uchun haligini tark qilganligi uchun anundan ko'ra buni martabasi Allohning nazdida ajri mukofoti yuqori bo'ladi. Chunki u o'zini tiydi. Ana shunday ham tabiiy yo'q edi unda. Shuning siz bilan biz davrimizda, jamiyatimizda shu narsalar rivojlanyaptimi? Juda ham avj olib ketdimi? Katta muammomi? Shundan o'zimizni tiysak, qanchalik qiyin bo'lsa ham, shuni yo'lini qilsak, bizi ajrimiz ham, mukofotimiz ham boshqa davrdagi odamlarga nisbatan ko'proq bo'ladi. Shundaysa, bu bizga aslida xushxabar. Xo'p. Qizlarimizda yo'qmi savol? Agar savol, ha. Xo'p, avvalo kibr ahliga kibrni sadaqa qiling deydi. Ya'ni kimdir baland ketib sizni tan olmasdan kiyib olgan kiyimiga yoki minib olgan mashinasiga yoki qo'lidagi cho'ntagiga pulga qarab sizni mensimayaptimi? Unga kibrni sadaqa qiling. Ya'ni qanday muomala qilsa shunday muomala qiling. Hali aytadi, egilganga egil, boshing yerga tekkuncha, kekkaganga kekil, nima? Shunaqa. Muomalasiga qarab muomala qiling. Va yana Payg'ambar alayhisalom Oysha onamizga aytganlar, "Ey Oysha, sizga birov zulm qilsa, indamay ketmang." Siz ham javob qilib qo'ying deganlar. Nimaga? Chunki ana odam zulmida battar davom etmasligi uchun birinchidan. Indamayapti deb yana ham battar sizni ezib,
battar günahga qolmaslik uchun ham javob qilib qo'ying deganlar. Tushundingizmi? Sizning vaziyatingizda siz bilan qarama-qarshi shaxs qanday munosabat qilsa, mensimasa, kibrlansa, siz ham haligini oldida javligi pas ketib, endi biz shunaqamizda endi siz zo'rsiz deydigan muammo emas. O'zini holati bo'yicha, o'zi tushunadigan gap bilan gaplashing. Lekin kim siz oldingizda o'zini past tutsa, hurmatingizni qilsa, siz uni javobini undan ham ko'proq bering. Shundaysa, Ibn Abbosning gaplari bor. Odobni deydi, sendan qarz so'rayotgan odamni o'rgan deydi. Odobni. Nimaga deysiz? Kimdirgadir bir ehtiyoji bo'lsa qarz so'raydimi, kitob bo'ladi, nima so'rasa, keladi-da nima deydi, salomni qo'yib beradi. O'tib ketgan avlodlaringizgacha so'rab chiqadi, yaxshimi, uzingmi? Cha bir qo'llari ko'ksida chiroyli muomala qiladi, haligi narsani olish uchun. Siz aslida u narsa siz shunday bo'lish kerak ekan-da. Haligi odamni odobni sizdan qarz so'rayotgan odamdan olsangiz, ya'ni qaysi darajada bu go'zal muomala qiladi qarzni olish uchun. O'sha sizdagi qo'lingizdagi narsaga ega bo'lish uchun qaysi darajada bir jiroyli muomala qiladi. Siz odobni, ya'ni umumiy odatiy holatda shunaqa bo'lishingiz kerak ekan. Shuni o'zingizga oling, buni odatiy holatda shuni qilib yuring. Xo'p. Bo'ldimi? Bo'lgan bo'lsa, savol. Ha, alohida ko'rish. So'zimizni, suhbatimizni oxirida bir Allohga bir duo qilamiz, chunki bir musulmon jamoat qayda to'plansa, ana shunday ko'pchilik bo'lib duo qilsa ijobat bo'ladi. Nimaga? Chunki qasdida bir yaxshi odam bordir. Bir Allohga do'st bo'lgan avliyo bordir shu odamlarning ichida. Mayli u qiz boladir, o'g'il boladir, u fakardir, u balanddir, ozg'indir, semizdir, oqdir, qoradir, lekin Allohning nazarida u asizdir bizdan. Ana shu ko'pchilik jamoat bo'lib, ko'pchiliklashib duo qilganda, ana shu bitta odamni hurmatidan bo'lsa ham duo ijobat bo'ladi. سبحانك اللهم وبحمدك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا يا رحمن يا رحيم لك الحمد ولك الشكر أنت البلاغ وعليك المستعان إياك نعبد وإياك نستعين ulug' zotsan, buyuk zotsan, otamiz onamizdan mehribon, mushfiq, yaqin zotsan. Ya Rabbana, avvalo bu joyda qilgan suhbatlarimizni bizlar uchun xayrli, manfaatli qilgin. Bu joylarda ilm olayotgan aziz ukalarimizni, tanjonlarini, boshlarini omon qilgin, salomat qilgin. İlim alışlıktaki her kandayı musibet, kinçlik, meşakkatlarını yengil kılgın, asan kılgın. Kuşlarına kuş, gayretlerine gayret, hatıra zihinlerine hatıra zihin ata kılgın. Himmetlerini yukarı kılgın ya Rabbana. Bu caylarda alıyatken ilimlerini menfaatli kılgın. İrtege cemiyetimiz için, yakınları için, hemmemiz için menfaatli buladigan ilim buluşlarını muvaffak eylegin. Ya Rabbana, bu caylarda ta'lim berayotgan ustozlarimiz bor. Bosh bo'lib turgan rahbarlarimiz bor. Hamma-hammalarini salomat qilgin, maqsadlarini bergin. Bundan ham ya Rabbana, bundan ham noshid qilgin, bundan ham ilg'or qilgin. Bundan ham katta-katta ko'p ishlarni qilishlikka qodir qilgin. Ya Rabbana, bu talabalarimizni mana shu kunga yetib kelishligiga, shu joylarda o'tirishligiga, vujudlariga, yaralishliklariga sababchi bo'lgan ota-onalari bor. O'tib ketganlari bo'lsa rahmat qil, mag'firat qil. Borlarini salomat qil ya Rabbana. Farzandlarini ustida qilayotgan duolarini ijobat qil. Ya Rabbana, farzandlarini rohatini ko'rmasdan jonlarini olmagin ya Rabbana. Qiyinchilik bilan, mehnat, mashaqqat bilan farzandlarini yaxshi kunini ko'rish uchun umid qilib kutyaptilar. To'sh u kunlarga yetib bormaguncha ularni jonini olmagin. Salomat qilgin, farzandlarini rohatini ko'rsatgin. Duolarini qilishlikni muvaffaq aylagin. Parvardigora, yurtimizni salomat qil, tinch qil. Mana bu yurtimizdagi, butun dunyodagi bo'lib turgan vabolarni, balo, musibat, sinovlarni o'zing ketkizgin, daf qilgin. Yorug' kunlarimizni, xotirjam, aziz kunlarimizni bundan ziyoda qilgin. Oldimizda ya Rabbana sinovlar turibdi, imtihonlar turibdi, yaqinlashyapti ya Rabbi. U kunda o'zing oson qilgin. Olgan ilmlarini ya Rabbana manfaatli qilib, o'zlari xohlagan bilim yurtlariga, agar dinlari va dunyolari uchun kerak bo'lsa, manfaatli bo'lsa, xayrli bo'lsa o'zing nasib qilgin. Ya Rabbana, o'zing buyuk, keraklik yetib mutaxassis bo'lib, dinimizga ham, dunyoyimizga ham manfaat keltiradigan aziz talabalar bo'lishlarini muvaffaq aylagin. Allohumma ihfazna ya fayyad min jami'il balaya wal amrod. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك عليه
rahmatika ya rahmar rahim. Hammalarga rahmat. Yana bir bor ko'rishganimdan, suhbatlashganimdan xursandman sizlar bilan.